Assalomu alaykum deymiz hurmatli YouTube foydalanuvchilariga, kanalimiz podpischilariga va bizni podpisasi, ya'ni obuna bo'lmasdan kuzatib borayotgan YouTuberlarga. Ko'rib turganingiz Dilmurod Media TV kanali va men Dilmurod sizlar bilan ko'rishib turganimdan bahoyatda xursandman. Do'stlar, baho xolasa karantin qoidalari yumshatilishi munosabati bilan yurtimizda oilaviy bazmlar, to'y oqshomlariga ruxsat berildi. Xudo xohlasa, bugundan e'tiboran yangi proyekt, yangi g'oya, ya'ni vlog shaklida videolarimizni joylab boramiz. Bu videolarimiz mavzu shunday boradiki, to'y, ina to'y deb nomlanadigan vloglarimiz. Bugun o'sha vlogimizning birinchi soni. Xudo xohlasa, izi davomli bo'lib yaxshi videolarni joylab boramiz degan umiddamiz. Xudo xohlasa, ko'rib o'zingiz baho berasiz. Xalqimizni bugun ham bir ajoyib bir yaxshi kunida xizmatdamiz. Hozir shogirdimiz bilan o'sha yoqqa yo'l olganmiz. To'y jarayonlarini bir qiziqarli video roliklar orqali sizlarga havola etib boramiz. Bemalol tomosha qilib, kommentariyada o'z fikrlaringizni iloji boricha yaxshi xonadon sohiblariga yaxshi tilaklar, yaxshi fikrlaringizni bildirasiz deb umiddamiz. Demak, boshladik. Hozir bo'lmasam o'sha xizmat qiladigan xonadonimizga birgalikda yo'l olamiz. Olmasam ketdik. Aytgandek, videoga like bosish esa esdan chiqmasin. Video rivoji uchun bu albatta zarur. Demak, ketdik. Ishga o'rgan, dimoyalay, voy
Shukr.